yaxshi mavzu tashladingiz aslida mavzuingiz juda yam umumiy lekin bir qarab birga qaraganda har bitta javobga kelganda savol umumiy lekin javob har bitta individualga alohida alohida javob bo'ladi lekin hayot nima uchun qiyin desa har bir odamni holati har xil bo'lganligi uchun qiyin lekin agar biz ma'lum bir guruhlarga qandaydir bir formulalarni beradigan bo'lsak hayot anchagina osonlashadi nima demoqchiman ya'ni ma'lum bir guruhlar borki o'sha guruhlarga turli xil tavsiyalar berish mumkin ya'ni o'zini holatidan hamma kelib chiqib masalan aytaylik men ko'pchilik endi uh, masalan magistratura doktorantura qilganligim uchun aynan shu sohadagi va shu yo'nalishda işte ketmoqchi bo'lganlar ko'proq maslahat so'raydi aka magistraturagacha dak doktoranturagacha qilmoqchiman qachon uylanay degan narsa men shu tomondan berishim mumkin kimdir biznes qilayotgan bo'lsa o'sha biznes tomondan qachon uylansa bo'ladi degan narsani aytish mumkinda ya'ni har bir individala alohida alohida javob eytilinadi va o'zimizni holatimizdan kelib chiqamiz va ularga shu narsani aytamiz lekin ular o'zlari dars olib olishi kerak masalan o'sha ilm ahliga ko'proq ma'lum bir darajalarga o'tgandan keyin aytaylik bakalavr va magistraturani tugatgandan keyin ko'proq uylanish tavsiya qilinadi sabab sababi uylanishda işte, ilm ilm shunaqangi narsaki unga butun bir muhabbatingizni bermasangiz sizga hech narsa bermaydida ya'ni shunaqangi hattoki ba'zida o'sha oilangiz ham ya'ni ma'lum bir vaqtlarni ilmga ya'ni sizga berishga to'g'ri kelib qoladi mana shuni oldini olish maqsadida ko'proq bakalavr va magistraturadagacha ya'ni uylanmaslik tavsiya etiladi mana shu yo'ldan ketmoqchi bo'lganlarga o'zim ham shu narsaga amal qilganman doktorantura uchun nima uchun uylanishga ruxsat beriladi deyisa chunki doktorantura uch yildan besh yilgacha bo'lib ketadi ya'ni agar undan oldin uylan olmasangiz juda yam qiyin ya'ni doktorantura vaqtida uylanish yoki agar undan keyin uylanaman desangiz yoshingiz juda judayam o'tib ketadi o'ttiz o'ttiz besh yoshgacha o'tib ketib olishi mumkin shuni e'tiborga olib masalan bu yo'nalishdagi insonlarga maslahat berish mumkin masalan magistraturadan keyin chunki ilmi oshgandan keyin inson anchagina shakllanib qoladida har bir jihatdan ya'ni maslahat berish mumkin oila qurishda bir yosh bryo. mezon yo'q deb aytmoqchimisiz shunday menda shunaqa ya'ni yosh yosh mezon yo'q yosh mezon bu eng oson javobda hamma oson javob bilan ketgisi keladi aslida unday emas biz uh, bir yoshni shundoq bir javob qilib qo'yadigan bo'lsak bu juda ham oson lekin eng aqlsiz javob bo'lgan bo'lardida to'rtta bir uh, faktorni sababni ko'rishimiz kerak uylanish uchun shu ruhiy moddiy jismoniy aqliy deganday de. bu faktorlar minglab variable ya'ni faktorlar bilan asoslanib shakllanadigan narsa ko'pchilik hozir jismoniy tomondan tayyor bo'lib turib boshqa tomondan tayyorman Ta deb hisoblaydi faqatgina jismoniy tomonni hozir biz nima e, deydi o'ylayapmizda va nima e, uchun yoshga qarab eng ko'p narsa o'rganilgan nima narsa nima deyilsa yoshga qarab biz jismoniy tomonni taxminan belgilay olishimiz mumkinda lekin aqliy tomonni moddiy tomonini va ruhiy tomonni belgilay olmaymiz shunda erta turmush deganda biz nimani hmm. tushunishimiz kerak erta turmush shunda nima bo'lib chiqadi erta turmush deyilganda insonlarni osonroq javob bilan ketishi ya'ni shunchaki yosh bilan chegarab qo'yishni erta turmush deyishadi ya'ni masalan o'n olti o'n yetti o'n sakkiz yoki o'n to'qqiz yigirma yoshlarni masalan erta turmush deb aytiladi aslida aslida javob bunchalik oson emas o'sha aytganingizdek balki yigirma besh yoshda ham hali hech narsaga tayyor emasdir uning uchun ertadir